Tasavvur qiling, siz koinotda uchib ketyapsiz va oldingizda ulkan qora shar paydo bo'ladi. U shunchalik kuchli tortadiki, hatto yorug'lik ham undan qocholmaydi. Bu qora tuynuk. Qora tuynuk bu nihoyatda zich va og'ir yulduz portlaganidan hosil bo'lgan koinotning eng sirli obyekti. Uning markazi juda zich nuqta. Chunki u yerda fizik qonunlar odatdagidek ishlamaydi. Atrofida esa hodisa gorizonti degan nuqta bor. Shu nuqtadan ichkariga kirgan narsalar endi qayta olmaydi. Oramizda ko'pchilik odamlar Interstellar filmini ko'rgan bo'lsalar kerak va bu filmda Gargantua degan qora tuynuk tasvirlangan. Filmni yaratishda mashhur fizik olim Kip Thorne yordam bergan, chunki uning uchun u ilmiy jihatdan ham to'g'ri ko'rsatilgan. Qora tuynuk atrofidagi yorug'lik halqi bu akressiya diski. U yerda gazlar shunchalik qiziydiki, ulardan yorug'lik va rentgen nurlari chiqadi. Shuning uchun qora tuynukni bevosita ko'rmasak ham uning mavjudligini sezish mumkin. Filmdagi eng hayratlanarli hodisa vaqtning sekinlashishi hisoblanadi. Qora tuynuk yaqinidagi sayyoralarda 1 soat o'tsa, Yerda 7 yil o'tadi deb filmda aytib o'tilgan. Bu esa fanda Eynshteynning umumiy nisbiylik nazariyasiga asoslangan. Kuchli tortish kuchini vaqtni sekinlashtiradi. Tasavvur qiling, siz 1 soatda qaytasiz, lekin Yerda bir necha yil o'tib ketgan bo'ladi. Bu ham albatta nazariya. Agar siz juda yaqinlashsangiz, qora tuynukning tortishi sizni cho'zib yuboradi degan nazariya ham bor. Bu olimlar tomonidan ham isbotlab o'tilgan. Demak, u shunchalik kuchli, u nafaqat narsalarni, balki vaqtni ham buradi. Vaqtni burishda, ya'ni vaqt Yerga nisbatan u yerda ancha tezroq, ya'ni juda sekinroq o'tadi. Yerda esa aksincha, vaqt juda tez o'tadi. Ya'ni u yoqdagi 1 soat, Yerda taxminan 7 soat deb filmlarda ham aytib o'tilgan. Qora tuynuklarni koinotning eng sirli va xavfli obyekti hisoblanadi. Filmlar, ilmiy kashfiyotlar va kvant nazariyalari orqali biz ular haqida asta-sekin bilib boryapmiz. Albatta bu YouTube'da birinchi videomiz edi. Shuning uchun bizni qo'llab-quvvatlang, videoga like bosing va kanalimizga obuna bo'ling.